А теперь песенка. To'rt muchasi sog'lom bola yaratganning katta inoyati. Shuni anglabmi, anglamasdanmi bolani maxsus bog'chaga berayotganlar tabiatdan ko'ngli o'ksik bolalarning haqqiga xiyonat qilayotganligini nega bilib bilmaslikka olishadi. Maxsus maktabgacha ta'lim muassasasida o'tkazilayotgan mashg'ulotlarni kuzatdik. Bu muassasalarga qatnovchi bolalar shifokorning maxsus ko'rigidan o'tgach, jiddiy tashxis qo'yilgandan so'nggina har biriga alohida yondashilgan holda mashg'ulotlar rejasi tayyorlanadi. Bu tashxis bilan maxsus bog'chaga kelayotgan bolalarning hayotga moslashishida chuqurlashtirilgan reabilitatsiya va uzoq muddatga mo'ljallangan dastur zarur. Chunki bolaning nutqini korreksiya qilish va tiklash murakkab jarayon. Bir qarashda hammasi joyida, hujjatlar ham risoladagidek. Asl ahvol esa maxsus bog'chalardagi o'rganishlar jarayonida ma'lum bo'ldi. Aynan mazkur yo'nalishda Maktabgacha ta'lim vazirligining ish rejasi asosida tekshiruvlar olib borilmoqda. Masalan, nizom bo'yicha Uchtepa tumanidagi 604 sonli maxsus bolalar bog'chasi nutqida va harakat tayanchida nuqsoni bo'lgan bolalarni tarbiyalashga mo'ljallangan. Lekin diqqat bilan razm solsangiz, shunday tashxis qo'yilgan bolani ko'rmaysiz. Yoki bu yerdagi mutaxassislar shu darajada professionalki, bir zumda bolalarni kuf-suf qilib, tez tuzatib qo'yishgan. Masalaning yana bir tomoni, agar tuzalgan bo'lsa, ular hanuzgacha maxsus bog'chaga nega qatnamoqda? Sog'lom bolalar boradigan bog'chaga o'tsa, bu yerda joy bo'shaydi. Chunki shunday diagnoz qo'yilgan qancha bola maxsus bog'chaga kelish uchun navbat kutib turibdi. Nega unda aksariyat odamlar bolasini maxsus bog'chaga berishga intiladi? Bolajonlarni alohida parvarishga muhtojligini inobatga olib, ommaviy maktabgacha ta'lim muassasalariga nisbatan oziq-ovqat mahsulotlari me'yori, ratsioni yuqoriroq belgilangan. Hamda individual ish jarayonini inobatga olib, muassasada ishlovchi xodimlarning oylik ish haqlari 50% 100%gacha qo'shimcha to'lovlar belgilangan va bu xarajatlar barchasi davlat byudjetidan qoplanadi. Ma'lumki, bolaga bog'chada ovqat tayyorlash jarayonida ratsion to'liq bo'lishi kerak. Bu yerda mazkur masalaga boshqacha ko'z bilan qarashar ekan. Buni jarayonni kuzatib guvoh bo'ldik. Mutaxassislar bolalarga beriladigan ovqatga go'sht kam solinganligini osongina aniqlashdi. Ushbu holatga muassasa xodimlaridan javob ola olmadik. Sababi besh qo'ldek ayol. Faqat boshimizda bir savol aylanadi. Nega ular bolalarning, ya'ni alohida ko'makka muhtoj bolalarning haqqidan qo'rqishmaydi? 20 kilo pishgan go'sht chiqqan bo'lishi kerak. 20 kilo. Hozir bizda mana 17-25 chiqyapti. Tog'orani ham og'irligi bilan birgalikda. 16,5 deylik, 1 kilo, 1,5 kilo bo'ladi. Mana 1 kilo olib tashadim shunda. 3 kg miqdorda pishgan go'shtdan. Agar hammasi to'g'ri, lekin besi mana suyaklar xolos. Hammasini topishdi. 1 kilodan 400 g. Oshxonadagi bo'layotgan jarayonga bosh oshpaz, zavxoz, hamshira bularni tepasidan nazorat qilib turadigan mudira javob berishi kerak. Hozir bizani zavxozimiz qochib ketdilar, qatqadir chiqib ketdilar, savolimizga javob bermadilar. Povarimiz ham qatada yuribdilar. Medsestrachi? Medsestra umuman bugun kelmagan ishga. Bunday holatlarga barham berish maqsadida hozirda Maktabgacha ta'lim vazirligi va Sog'liqni saqlash vazirligi hamkorlikda qator taftish va nazorat tadbirlarini o'tkazmoqda. Bir xil bolalar bir haftadagi, bir oyda shug'ullansangiz, logoped, yaxshi logoped bo'lsa, shug'ullansa, bir oyda chiqib ketadi. Lekin biz uni bolaga 2 yilga muddatiga berganmiz-ku. Bizani mana nizom bo'yicha o'sha bolaga maxsus bog'chaga 2 yilga beriladi muddatiga. 2 yilgacha hozir o'sha bola sog'ayib ketgan bo'lsa, borganda sog' bola deyotganingiz, demak muddati tugamasdan ham bola sog'aygan. Demak o'sha bola yaxshi qabul qilgan o'sha logopedni darsini, yaxshi mutaxassis bo'lgan. Qachonki agar mutaxassis logoped yaxshi bo'lmasa, unda yana qayta komissiyaga kelganda biz uni aytamiz, demak logoped yaxshi ishlamagan bu bola bilan. O'shani yaxshi chiqara olmadi deb. Navbatdagi manzilimiz Mirzo Ulug'bek tumanidagi 422 sonli muassasa bo'ldi. Bu yerdagi xodimlarning ham siz sal avval ko'rgan hamkasblardan qo'shtirnoq ichida ajralib turadigan jihatlari bor. Tuman maktabgacha ta'lim bo'limining ma'lumotiga ko'ra, mazkur bog'chada 245 nafar bola qabul qilingan deb yozilgan. O'rganishlar natijasida bog'chada ayni kunda 260 ta bola borligi aniqlandi. Tekshiruv o'tkazilgan kuni nonushta chog'ida 237 ta bola ovqatlangan bo'lsa, tibbiy ko'rikka 166 nafar bola olib kirildi.
savol tug'iladi. Qolgan qariyb 100 nafar bola qaysi tashxis bilan bu muassasaga qabul qilingan? Mutaxassislarning aytishicha, maxsus bog'chadagi ushbu bolalarning faqat 10 nafarining nutqida nuqsoni bor. Yana 10 tasining rivojlanishi sust. Qolgan 146 nafar bolaning 4 muchasi sog'. Yana bir achinarli holat. Maktabgacha ta'lim vazirligi mutaxassislarining tekshiruvida shu jihat ma'lum bo'ldiki, mazkur bog'cha bolalarida jiddiy tibbiy ko'rik o'tkazilmagan. Chunki bunga ko'rib turganingizdek hojat bo'lmagan. Masalan, mana bu yerda hozir bizda yo'llanma asosida kelgan diagnozlari dizarteriya bo'lsa, tekshiruvda aniqlangan diagnozlar dislaliya diagnozi qo'yilyapti. Dislaliya diagnozi bu maxsus bog'chaga yo'llantirilgan tashxis emas bu. Lekin bitta logopedlar tomonidan 6 oy davomida ish olib borilgandan keyingina bu diagnozga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shu sababdan mana hozir bolada yo'llanmada kelgan diagnoz bilan hozir qo'yilgan diagnoz tashxisi to'g'ri kelmayapti. Bu logopedlar tomonidan ish borilganini ko'rsatyapti. Ikkinchi yo'nalishdagi kasalliklarni qarab chiqqanimizda, bu yerda plaskostopiya, ko'krak qafasida deformatsiyalar borligi asosida olingan tashxislar bor, lekin tekshirish natijasida aniqlanganicha bu yerda rentgen ko'p bolalarda rentgen xulosasi yo'q. Tashxislar to'g'ri tashxis qo'yilmagan. Bog'cha garchi maxsus deb atalsa-da, uning maxsus ishi chetda qolib, bu yerga sog'lom bolalar qatnashi davom etmoqda. Ayniqsa bir guruhda turli yoshdagi bolalarga beriladigan aralash-quralash ta'lim jarayonidan hayratga tushdik. Bolalarning soni 25 ta. Bu yerda turli xil yoshdagi bolalar bor. Asosan 4 yoshdagi bolalar, 5 yosh, 5 yoshdan oshganlar. 4 yoshli, 4 yarim yoshli bola ham bor. 3 yoshli bolalarimiz soni 5 ta. Mana bu kubiklar bilan nima uchun o'ynamadinglar? Alloh topa o'ynadi, ruxsat bermadilar. Nimaga ruxsat bermaysiz bolalarga o'yinchoq o'ynagani? Yo'q, to'g'risi men yengildi kelganuchi, atak bu yerda bo'lmaydi. Yo'q, o'yinchoq nima uchun kerak bog'chada? O'ynash uchun kerak, to'g'rimi? Nimaga ruxsat bermaysiz bolalarga? E'tibor qaratish lozim bo'lgan yana bir holat. Mirzo-Ulug'bek tumanidagi 137-son maxsus bog'chadagi ishlar ham kosa ichidan nimkosa qabilida olib borilyapti. Mazkur maktabgacha ta'lim muassasasidagi bolalarning 77.5% sog'lomligi ma'lum bo'ldi. Bir qarashda logopedlar dars o'tishmoqda. Oshxonadagi ishlar ham yaxshi. Lekin masalaning kishini jiddiy o'ylantiradigan tomoniga to'xtalsak, bunday holat yuzaga kelishiga mahalliy poliklinikalardagi shifokorlarning ham yaxshigina aybi bor. Komissiyaga taqdim etilgan hujjatlar va tibbiy xulosaning haqiqiyligi, uning haqiqiyligiga uni imzolagan shifokor, tor mutaxassis va bosh shifokor shaxsan javobgarligi javobgar hisoblanishi belgilab qo'yilgan bo'lsa-da, tashxislar o'z tasdig'ini topmayotganligi ayrim shifokorlar bu javobgarlikni his qilmayotganligidan dalolat beradi. Sog'lom bolani nosog'lom deb ma'lumotnoma, ya'ni spravka yozib berish asosida bu jajjalar maxsus bog'chaga keladi. Eng achinarlisi, bu davlat miqyosidagi tibbiy statistikada nosog'lom bolalar soni o'sib borayotganligini ko'rsatadi. Keling, shu o'rinda bunday holatning zararlariga to'xtalib o'tsak. Birinchidan, bolalar sonining ko'pligi va xodimlarning yetarli malakaga ega emasliklari natijasida haqiqiy alohida parvarishga muhtoj bo'lgan bolajon bu xizmatdan yetarli foydalanmayapti. Noto'g'ri soxta tashxis natijasida tibbiy statistikaning noto'g'riligi sog' bolalarimizni ham kasalga chiqarib qo'yilmoqda. Ushbu muassasalarga bolalarni joylashda korrupsiyaning holatlarini mavjudligi, davlat tomonidan olib borilayotgan aholini manzilli ijtimoiy himoya qilish prinsiplarining buzilayotganligi natijasida davlat budjetiga ziyon yetkazilayotganligini aytishimiz mumkin. Yuqoridagi ko'rilgan muammolar yillar davomida yig'ilib kelingan, kuzatilgan. Bugungi kunda Sog'liqni saqlash vazirligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim muassasalari chuqur tahlil qilindi va muammolarni bartaraf etish bo'yicha yo'l xaritalari shakllantirildi. Bugungi kunda bu yo'l xaritalari qattiq nazorat ostiga olindi va kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha barcha choralar ko'rilmoqda. Tahlillarga ko'ra, davlat tomonidan oddiy bog'chalarga bir yilda 1.1 milliard so'm mablag' ajratilsa, maxsus bog'chalarga undan 2 milliard ko'p pul ajratiladi. Yolg'on diagnoz va soxta ma'lumotlar bilan maxsus bog'chaga kelayotgan bolalar timsolida davlatning bu pullari qayerga ketmoqda?
Eng achinarlisi, buni ota-onalar ham, maxsus bog'cha mutasaddilari ham ko'ra bila turib qilishmoqda. Ana shunday maxsus bog'chalarda bir bola uchun bir yilda qancha pul ajratiladi? Keling, shu o'rinda tahlillarga nazar tashlasak. Umumiy tipdagi maktabgacha ta'lim muassasalarida davlat budjetidan bir bola uchun bir yilda o'rtacha 3,5 million so'm ajratilsa, ixtisoslashtirilgan ota-ona to'lovlardan to'liq ozod etilgan jismoniy va psixik rivojlanishida nuqsoni bo'lgan bola uchun bir yilda o'rtacha 14 million so'm budjet mablag'i ajratiladi. Aybdor shaxslarga nisbatan intizomiy choralar ko'riladi. O'rganish hujjatlari qonuniy chora ko'rish uchun O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga topshiriladi. Ota-onalar ham bila turib, soppa-sog' farzandlarini jismoniy yoki psixik rivojlanishida nuqsoni bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim muassasasiga joylashtirishga harakat qilishlari hech bir qonunga, hech bir madaniyat va ma'naviyatga to'g'ri kelmaydi. Xulosa o'rnida bir fikr. Tekshirishlar, nazorat, eng muhimi vijdonga quloq tutish. Agar u bo'lsa albatta. Bu yo'nalishdagi ishlar davom etmoqda. Axir har bir so'm, hatto tiyin alohida e'tiborga muhtoj bolalarning haqqidir.